Assalomu alaykum. Qizil kartochkalarga boy o'tgan Superliganing 7-turini ham sarhisob qiladigan vaqt keldi. Superliga 7-turini ochib beruvchi bahs Toshkentning Paxtakor stadionida kechdi. Unda Termizning Surxon klubi Bunyodkorni qabul qilib, minimal hisobda g'alaba qozondi. Ha, Qaldirg'ochlarning parvozi sekin-asta pastlamoqda. İlk daqiqalardan nominal mezbonlar hujumkor o'yin namoyish etdi. 6-daqiqada Nimeli tezkorlik bilan raqib mudofasini yorib o'tishga harakat qilib ko'rdi. Ammo jarima maydoni ichida Jasur Yoqubov bilan yelkama-yelka kurashda yiqilib tushdi. Hakam bu vaziyat uchun penalti belgilamadi. Boisi Yoqubov rostdan ham toza harakat qilgandi. Qayd etish lozim, ushbu uchrashuvda Nasaf bilan o'yinda noodatiy harakatlar uchun chetlatilgan toshkentliklar sardori Davron Ergashev jamoasiga yordam bera olmadi. Uning yo'qligi baribir qaldirg'ochlar o'yiniga o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmadi. 8-daqiqa o'tib borayotgan bir paytda Doston Tursunov kuchli zarbasi bilan Sultonovning hushyorligini sinab ko'rdi. Uning tepgan topi darvoza ustuniga tegib maydonga qaytdi. Doston aynan shu vaziyatda chiroyli gol muallifiga aylanishi mumkin edi. 22-daqiqada Bunyodkor vakillari ham hujumga o'tishi kerakligini eslab qoldi. Qulay hududda to'pni qabul qilib olgan Igor Ivanovich kuchli zarbasi bilan raqib darvozasini nishonga oldi. Patapovdan ajoyib seyf. Shundan so'ng poytaxtliklar hujumlari sonini ko'paytirdi. Bellashuvda keskinlik oshdi va kartochkalar ham ko'rinish bera boshladi. İlk taymda ko'plab vaziyatlar yaratilganiga qaramay, bo'lim 0-0 hisobida yakun topdi. 52-daqiqada va nihoyat hisob ochildi. Bunyodkor darvozasi oldida ketma-ket zarbalar amalga oshirgan termizliklar Asilbek Jumayevning kerakli paytda, kerakli joyda paydo bo'lgani evaziga hisobni ochdi. Suhrob Sultonov qancha urinmasin, to'p baribir uning darvozasi to'ridan joy oldi. Goldan ruhlangan Arslonov shogirdlari yana raqib tomon ovga otlandi, ammo bu safar qaldirg'ochlar himoyada jiddiy xatolarga yo'l qo'ymadi. 72-daqiqada Surxon vakili Asadbek Karimov qo'pol harakat uchun sariq kartochkaga loyiq ko'rildi, biroq hakam vardagilar bilan gaplashgach futbolchini to'g'ridan-to'g'ri chetlatishga qaror qildi. Shu tariqa termizliklar qolgan 20 daqiqani bir kishi kam bo'lib o'tkazishga majbur bo'ldi. Bunyodkor vakillari qancha harakat qilmasin, uchrashuvda hisob boshqa o'zgarmadi. Shu tariqa Surxon kichik sensatsiya namoyish etib, peshqadamlar safida borayotgan Murod Otajonov shogirdlarini mag'lubiyatga uchratdi. Navbatdagi bahs Ko'xna Buxoro shahrida kechdi. Bizningcha turning eng qiziqarli uchrashuviga aylandi. 4-ta gol urilgan bahs jangovar durang bilan yakunlandi. Mezbon jamoa muxlislari peshqadamdan ochko tortib olganiga xursand bo'lgan esa Farxonaliklar ancha payt Aziz Asimov ismini eslab yuradigan bo'ldi. Bellashuv maydon egalarining kichik ustunligi ostida boshlandi, biroq xavfli vaziyatlar kutilganidek ko'p bo'lmadi. 27-daqiqada Baqoyev taktik o'zgarishga qo'l urdi. Qanotda harakat qilgan Ixtiyor Toshpo'latov o'z o'rnini Jasur Hasanovga bo'shatib berdi. Yo'q, adashdingiz. Bu stadiondagi o'sha mashhur Jasur Hasanov emas. O'ttiz ikkinchi daqiqada Buxoro posboni Stoshich to'pga chiqishda xatoga yo'l qo'ydi. Vaziyatdan unumli foydalangan farg'onaliklar Ulug'bek Hoshimovning goli evaziga hisobda oldinga chiqib oldi. Shundan so'ng o'yin asosan mezbonlar darvozasi oldida kechdi, biroq ilk bo'limda tomoshabinlar boshqa gol guvohi bo'lmadi. Ikkinchi taym boshida buxoroliklar muvozanatni tikladi. Yo'lbarslar jarima maydonidagi tartibsizlikdan so'ng Aleksandr Stanislavlevich o'z nomini tabloga yozdirib qo'ydi. 1-1. 80-daqiqaga qadar uchrashuvda hisob o'zgarmadi, biroq o'yinning eng yog'li joyiga endi yetib keldik. 82-daqiqada yana o'sha Stoshich to'pga chiqishda yosh bolalarcha xatoga yo'l qo'yadi. Undan o'tib ketgan to'pni esa zaxiradan maydonga tushgan Zatillo Abdullayev darvozaga kiritib qo'ydi. Nikolaning bu xatosini ko'rgan Baqoyev uchrashuvdan so'ng anchagina asabiylashganini tasavvur qilish qiyin emas. Nima dedingiz? 89-daqiqada bahsning kulminatsion nuqtasi start oldi. Neftchi jarima maydoni ichida Mishenko raqib vakili Ibrohimovning ustiga qulab tushdi. O'ta bahsli ko'ringan vaziyatda Asimov varga ham borib o'tirmasdan Toraev darvozasi tomon penalti belgiladi. Bit dedi. Vaholanki bundan aniqroq ko'ringan vaziyatlarda hakamlarimiz erinmasdan varga borib, holatni 5-6 daqiqalab tekshirib chiqayotgan edi. Bunisida esa nuqta yoniga kelgan Stanislavlevich xatoga yo'l qo'ymadi va dublini rasmiylashtirib qo'ydi. Aynan ushbu penalti sabab Neftchi o'ta muhim bo'lgan 2 ochkoni qo'ldan boy berdi. Shu tariqa qiziqarli kechgan bellashuv jangovar durang bilan yakunlandi. Zomindagi markaziy o'yingohda kechgan Sug'diyona va Qizilqum o'rtasidagi bahs ham qiziqarli voqealarga boy o'tdi.
Uchrashuv taqdirini bittagina gol hal qilgan bo'lsa-da, muxlislar ushbu o'yinda qiziqarli voqealar guvohiga aylandi. Kutilgandek mezbonlar matchni hujumkor tarzda boshladi, biroq namoyiliklar ham raqibga bo'sh kelishni istamadi va tez-tez oldinga chiqib turdi. 14-daqiqada Javohir Ilyosov katta sahnaga chiqdi. U to'pga shu qadar jon jahdi bilan intildiki, raqib futbolchisini ko'rmay qoldi va o'zi qo'riqlayotgan darvoza tomon penalti belgilanishiga sababchi bo'ldi. Biroq Javohir o'z xatosini ortig'i bilan to'g'riladi. U raqib jamoasi adashi Qahramonovning zarbasini qaytarishga muvaffaq bo'ldi va jamoasini muqarrar goldan asrab qoldi. Bahsning yarim soati ortda qolgan bir pallada Murodbek Rahmatov Sug'diyona futbolchisining yuziga butsasi bilan zarba berdi. Bundan sal avval sariq kartochka olgan futbolchi bu vaziyatdan keyin ikkinchi bor ogohlantirildi va maydonni erta tark etdi. Birinchi taymda jamoalar gol ura olmadi. Qizilqum yaxshi himoyalandi. Sug'diyona esa hujumlarni golga aylantira olmadi. 72-daqiqaga qadar jizzaxliklar katta kuch bilan hujumga o'ta boshladi, ammo Ilyosov qiyin vaziyatlarda jamoasi joniga oro kirdi. Shunga qaramay, bo'rilar baribir gol urishga muvaffaq bo'ldi. Daniel Nasriddinovning uzatmasidan so'ng Zenan Zaymovich to'pni boshi bilan darvozaga joylab qo'ydi. 1-0. O'yin oxiri keskin kurashlarga boy bo'ldi va hakam yana cho'ntagidan qizil kartochka chiqarishga majbur bo'ldi. Ifyani asablarini jilovlab tura olmadi va hakamga keskin e'tirozlar bildirdi. Biroz oldinroq sariq kartochka ishlab olgan legionerga bittasi kamlik qilgan ko'rinadi. Hakam ham uni maydondan chetlatdi. Shu bilan Sug'diyona mavsumdagi ilk g'alabasini zominda qo'lga kiritdi. Turning markaziy uchrashuvida ustoz va shogird to'qnashuviga guvoh bo'ldik. Hakamga qancha yaxshi ko'rinmasin, Paxtakor o'z imkoniyatlaridan foydalanib, 3 ochkoni o'ziniki qildi. Olmaliqliklar esa anchadan buyon sherlarni qanday qilib yutish mumkinligini bilmayapti. 31 uchrashuvda bor yo'g'i 4 marta g'alaba qozongan. Dastlabki 2 turni mag'lubiyat bilan boshlagan toshkentliklar 5 turdan beri faqatgina g'alaba qozonmoqda. Mazkur bahsni ikki jamoada ham Tursunovlar diskvalifikatsiya tufayli o'tkazib yubordi. Shuningdek, O'zbekiston U20 termasiga jalb etilgan poytaxt klubining 7 nafar yosh o'yinchisi ham jamoasiga yordam bera olmadi. Doston Tursunovning yo'qligi sabab Shatskix yana 4 ta himoyachi bilan o'ynashga majbur bo'ldi. Markaziy hujumchi rolida esa Doston Hamdamovni sinab ko'rdi. Dilshod Saitov vinger rolida. Mirjalol Qosimov istimasi ko'tarilib ketgan Siyavash Haqnazariyni zaxirada qoldirdi. Uchrashuvdagi ilk xavfli vaziyatni mehmonlar amalga oshirdi. 6-daqiqada Hojakbar Alijonov jarima maydon tashqarisidan o'z omadini sinab ko'rdi. Zarba kuchli bo'lishiga qaramay noaniq chiqdi. 19-daqiqada Gadoyev jarima maydoniga kirib borib, darvozani nishonga oldi. Noaniq. Oradan 1 daqiqa o'tib yana Shohruxning o'zi jarima maydon tashqarisidan zarba berdi. Uzatmaga aylanib ketgan to'pni Boake darvoza tomon to'g'rilab yubora oldi. Aytishadi-ku, bu yerdan gol ura olmaslikning o'zi bir mahorat. Balki Martin to'pning bunday kelishiga tayyor emasdi. 27-daqiqada OKMK legioneri Ruben Sanchez Hamrobekovga nisbatan qo'pol o'ynadi va hakam tomonidan ogohlantirildi. Birinchi bo'limda darvozalar ishg'ol qilinmadi. Ikkinchi taymni Qosimov shogirdlari faol boshladi va bu ko'p o'tmay o'z samarasini berdi. 47-daqiqada Gadoyev jarima maydoni ichida 5 nafar Paxtakor futbolchisining qurshovida turib ham darvoza tomon zarba yo'llashning uddasidan chiqdi. Ustunga tegib qaytgan to'pni G'iyosov to'rga joylab qo'ydi. Amaldagi chempion himoyasi golni tomosha qilishdan boshqasiga yaramadi. Sherlar tezkor gol bilan javob qaytarishga urindi. 49-daqiqada Turg'unboyev bitta pas bilan Cheranni darvozabon bilan birga bir vaziyatga chiqardi. Serbiyalik futbolchining zarbasi to'g'ri Valijon Rahimov turgan nuqtaga bordi. 54-daqiqa Sanjar Quvvatov to'pni egallash jarayonida jarima maydonini tark etdi. Hakam avvalgi o'yinni to'xtatdi va Paxtakor darvozasi tomon standart vaziyat belgiladi. Orada ko'p e'tiroz bildirgani uchun Dragan Cheranga sariq kartochka ko'rsatishga ham ulgurdi. Varni borib ko'rgach Temur To'xtasinov Martin Boake avvalroq Hamraliyevga nisbatan qoida buzgan deya topdi va bahsli vaziyatni sherlar foydasiga hal etdi. 64-daqiqaga kelib hisob tenglashdi. Dilshod Saidovning uzatmasini Superliganing ayni damdagi to'purari bosh bilan darvozaning yuqori burchagiga aniq yo'lladi. Zarba anchagina chiroyli chiqdi. Valijonning sakrashi esa golning bezagiga aylandi. 83-daqiqa yana Saitov qanotdan to'pni jarima maydon ichiga uzatdi. Bu safar Aziz Turg'unboyev bosh bilan kuchli zarba yo'lladi va gol. To'pni qaytarmoqchi bo'lgan Rahimov oyog'ini qayirib oldi va maydonni erta tark etdi. OKMK vaziyatni to'g'rilashga qancha harakat qilmasin, to'p darvozaga kirishni istamadi. Jumladan Quvvatov ham o'yinning so'nggi soniyalari o'tib borayotgani bir paytda jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. Bu turda ham muxlislar
vodiy derbisi guvohiga aylandi. Samvel Babayan boshchiligidagi Navbahor Yaypanda Turon mehmoni bo'lib, ishonchli hisobda g'alaba qozondi va peshqadamlar orasiga qaytdi. Yaypanliklarning yangi bosh murabbiyi Denis Bushuyev Ashurmatov ishongan yigitlarning deyarli barchasini zaxirada qoldirdi. Navbahorda esa Davron Hoshimov qaytganini ko'rdik. Jokich yana markaziy himoyada. O'yin keskin kurashlar ostida boshlandi. 4-chi daqiqada qanotdan kelgan pasga Temurxo'ja Abduxoliqov bosh bilan zarba yo'lladi. To'p darvozaning yonginasidan o'tib ketdi. Oradan biroz o'tib maydon egalari golga juda yaqin keldi. Avilovning uzatmasidan keyin jamoadoshi darvoza tomon zarba yo'lladi. Dushan Stoilkovich to'pni to'g'rilab yuborish uchun biroz kech qoldi. Aks holda o'yin umuman boshqacha ssenariy ostida davom etishi mumkin edi. 39-chi daqiqada Asadbek Sobirjonov yiqilayotgan bo'lishiga qaramay, to'pni Abduxoliqovga yetkazdi. Hujumchining zarbasi himoyachiga tegib, maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Bo'lim oxirida tulponlar faollikni oshirdi. Qo'shib berilgan daqiqalarda futbolchilar chiroyli kombinatsiya amalga oshirib, jarima maydon ichiga kirib bordi. Keyin ketma-ket zarbalar yo'llandi. Ularning birortasi Yusupovgacha yetib bormadi. Barchasi himoya qo'rg'onidan qaytdi. Ikkinchi taym gol bilan boshlandi. Ismoilovning zarbasi himoyachiga tegib qaytdi. Takroriy urinishda Jokich qiyinchiliksiz darvozani ishg'ol qildi. 62-chi daqiqada hisob Navbahor foydasiga ishonchli ko'rinish oldi. Oston Urunov o'z reydi bilan jarima maydon ichiga kirib borib, Davronov qo'riqlayotgan darvozani osonlikcha ishg'ol qildi. Ostonning bu goliga 5 baho. 70-chi daqiqada Samvel Babayan shogirdlari maydonda bir kishi kam bo'lib qoldi. Butsasining tagi bilan raqibga zarba bergani uchun Boltaboyev maydondan chetlatildi. Qoyili Rahimbek Karimovning Navbahor futbolchilariga qizil kartochka ko'rsatadigan kunni ham ko'rar ekanmiz. Bir kishi ko'p bo'lgan Turon ko'proq hujumga o'tdi. 83-chi daqiqada yana qanotdan uzatma. Norbekovdan biroz kuchsiz zarba. O'tkir Yusupov o'z o'rnida. 88-chi daqiqada hisob yiriklashishi mumkin edi, lekin Davronov bunga yo'l qo'ymadi. Turon futbolchisi jarima maydoni ichida Oston Urunovni yiqitdi. Hakam o'ylanib o'tirmay penalti belgiladi. Jamshid Iskandarovning nuqtadan yo'llagan zarbasini yaypanliklar posboni qaytarishga erishdi. Qaytgan to'pga Jamshidning o'zi noaniq zarba yo'lladi. Shu tariqa Bushuyevning debyuti omadsiz chiqdi, lekin ko'plab mutaxassislarda u ijobiy taassurot qoldirdi. Nemis futbolidan nafas olgan mutaxassis yaypanliklarga g'alaba quvonchini qaytarishiga ishonamiz. O'tgan turda shov-shuvlarga sabab bo'lgan Nasaf bu safar o'z maydonida Olimpikni qabul qildi. Ajdarlar bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev ham Bunyodkor Sardori singari 5-ta o'yinga chetlatildi. Shu sababli qarshiliklarni maydonga Shuhrat Toshpo'latov boshlab tushdi. Uchrashuvni mezbonlar faol boshladi. 4-chi daqiqada Abdurahimov jarima maydon tashqarisidan zarba yo'lladi. Bu Shukron Yo'ldashevga ortiqcha qiyinchiliksiz tug'dirmadi. 11-chi daqiqada Jasur Jaloliddinov jarima maydon ostonasida yiqitildi. Shavkat Nasibullayev ajdarlar darvozasi tomon penalti belgiladi. Referi varni eshitgach, qoida buzilishi chiziqdan tashqarida ro'y berganini ma'lum qildi. Jasurning standartdan yo'llagan zarbasi jonli devorga tegib qaytdi. Takroriy zarbani yana Jaloliddinovning o'zi yo'lladi. Bunisini ham raqib futbolchilari qaytardi. 17-chi daqiqada Jasurga nisbatan qo'pol o'ynagani uchun Bahrom Abdurahimov hakam tomonidan ogohlantirildi. 1-chi bo'limga qo'shib berilgan daqiqalarda maydon egalari hisobni ochdi. Nasrullayevning ajoyib uzatmasidan keyin Nasaf xalaskori Aliqulov hammadan baland sakrab darvozani ishg'ol qildi. Tanaffusga mezbonlar g'olib tarzda yo'l oldi. O'z uyingda devorlar ham yordam beradi degani bejizga emas shekli. 51-chi daqiqada Odilbek Abdumajidovning chamasi 35 metrlardan yo'llagan pushkasi darvoza to'siniga tegib maydondan chiqib ketdi. Bir necha daqiqa o'tib Nasaf deyarli shunday imkoniyatga ega bo'ldi. Narsullayevning kuchli zarbasi to'singa tegib qaytdi. Keyinchalik hujum ikkinchi qavatga ko'chdi va Akmalning bosh bilan yo'llagan zarbasiga aniqlik yetishmadi. O'yinning 1 soat vaqti ortda qolgan paytda Olimpik o'yindagi eng xavfli hujumni uyushtirdi. Burchak zarbasidan keyin Ruslan Jiyanov yaqin masofadan aniq zarba yo'lladi. Nematovdan seyf. Qaytgan to'pni Boriyev darvozaga joylab qo'ymoqchi bo'ldi, ammo bu safar himoyachi to'p yo'liga blok qo'yishni uddaladi. 69-chi daqiqa. Yana Narsullayev va yana Aliqulov. Sherning uzatmasidan keyin himoyachi bosh bilan darvozani ishg'ol qildi. Bu safar ham Odilbek Abdumajidov o'zbek ramisini qo'riqlay olmadi. O'yin so'ngida Nasaf tezkor qarshi hujumga chiqib bordi. Amonov bitta pas bilan Narsullayevni qulay imkoniyatga chiqardi. Uning zarbasi darvozaning yonginasidan o'tib ketdi. So'nggi turlarda qizil kartochkalar bilan ko'p siylanayotgan jamoalar bellashuvi chetlatishsiz o'tarmidi? Yo'q.
Toyirov seriya buzilishini xohlamadi. Himoyachi Suhrob Nurullayevga nisbatan qo'pol o'ynagani uchun maydondan chetlatildi. Standart vaziyatdan keyin Alibek Davronov bosh bilan gol urib, o'yinga mantiqiy nuqtani qo'ydi. Shu tariqa Nasaf o'tgan mavsum 2 bor uddalay olmagan ishini qarshida epladi. Kamiga Ro'ziqul Berdiyevsiz. Kinoda har xil janrlar bor. Komediya, drama, thriller va hokazo. Agar ularni futbolga o'girganimizda, bu uchrashuv qaysi biriga to'g'ri keladi bilmadim-ku, lekin o'yin komedik vaziyatlarga boy o'tdi. Keling, yaxshisi buni o'zimizning futbol deya qolamiz. Andijon Farg'onada Metallurgni qabul qilib, yirik 5-0 hisobida g'alaba qozondi. Gollarning chiroyligi esa bu ikkinchi masala. Bahs tezkor gol bilan start oldi. Metallurg darvozaboni Akmal Ortiqov havodan kelgan uzatmani ushlay olmadi. Uning qo'lidan chiqib ketgan to'pni Andijonning legioner hujumchisi Xebay darvozaga joylab qo'ydi. 3-chi daqiqada Azimovga nisbatan juda qo'pol o'ynagan bekobotliklar vakili Xudoyshukur Sattorov hakam tomonidan ogohlantirildi. 5-chi daqiqada hisob tenglashdi. Mumkin edi. Lekin Burgutlar darvozaboni Litovga birga-bir vaziyatda seyf amalga oshirib, jamoasini goldan qutqardi. Biroz o'tib, nominal mezbonlar oradagi farqni yana bittaga oshirib qo'ydi. Gol muallifi yana o'sha Rubin Xebay. To'p kiritilgan vaziyatda bekobotliklarning 3 nafar futbolchisi Rubinni ochiq qoldirdi yoki golni chiroyliroq rakursdan ko'rishni xohladi. Andijon futbolchilari bir kun avvalgi Newcastle Tottenham uchrashuvini ko'rgan shekilli, 12-chi daqiqada hisobni 3-0 ko'rinishga keltirib qo'ydi. Xebay bitta pas bilan Arveladzeni qulay vaziyatga chiqarib yubordi. Levan zarba berishda adashmadi. Bo'lim so'ngida hisob o'zgarishi mumkin edi, lekin Toyirovning zarbasiga aniqlik yetishmadi. Jamoalar shu tariqa tanaffusga yo'l oldi. 61-chi daqiqa. Metallurgning kam sonli hujumlaridan biri Zabihullo O'rinboyevning jarima maydoni ichidan bergan ancha noaniq zarbasi bilan yakunlandi. 81-chi daqiqada Burgutlar 4-chi golni urishga muvaffaq bo'ldi. Abdug'aniyevning zarbasini Ortiqov zararsizlantirdi. Qaytgan to'pni Komilov yana darvoza tomon tepdi. Bu safar ustunga tekkan to'pni Xebay ochiq darvozaga to'g'rilab yubordi. Bu golni ham himoyachilar birinchi qatorlardan popkorn yeb tomosha qildi. Oradan 2 daqiqa o'tib, o'yinga yakuniy nuqta qo'yildi. Metallurg futbolchisi Abdujalil Manazarovning zargarona pasini Suhrob Berdiyev golga aylantirdi. Golni o'zingiz tomosha qiling. Ajoyib. Axir himoyachi Berdiyevning kelayotganini ko'rdi-ku. Nimaga undan avvalroq harakat qilmadi? Yoki darvozabon ertaroqchisi bo'lmasmidi? Savollar ko'p, lekin javob 91-chi daqiqada bekobotliklar darvozaboni to'pga chiqishda jamoadoshi Kasmininga borib urildi. Yakunda futbolchi hushini yo'qotib, maydonni shifokorlar yordamida tark etdi. Kimgadir sog'liq, kimgadir omad, kimgadir esa insof tilaymiz.